Assalomu alaykum, Husanboy uz kanalining a'zolari, qadri baland, qadrdon подписчик lar, chorva ishqibozlari, YouTube ishqibozlari. Bugun hafta kuniga dushanba, 2026-yil 9 fevral. Manzilimiz Andijon shahar, Soy Damarida. Bu yerda hozir 28 bosh novvoschalar bor, qadrli obunachilar, mana. 28 dona. Общий soni. Bu yerda kichikroqlari ham bor. Ikkita, to'rtta, oltita, sakkizta. Sakkizta bir partiyaligi bor. Mana. Bir dona bonusimiz bor, qadrli obunachilar, mana. Xo'p, bular qayerdiki, qayerdan kelgan? Bu deb so'raydigan obunachilarimizga videoni boshida aytib ketamiz. Kanalimizda mehmonlar obuna bo'lmasdan ko'rayotganlar obuna tugmasini bosib qo'yinglar. Yonboshda qizil подписаться tugmasi bor yoki obuna degan tugmasi bo'ladi. Videoni ko'rishdan oldin bir donadan laykni bosib, qo'llab-quvvatlab tursanglar, Xudo xohlasa sizlarga narxlarini bomba qilib, kelishtirib, yo'lda qilib, chiroyli qilib beramiz, aziz obunachilar. Bu yerda hozir bir dona bonus narximiz ham bor. Bonusidan boshlaymiz mana. Bir qator oldilardan, tumshuqlaridan ko'rsatib qo'yaman sizlarga. Bular o'zimizni местный bo'zaylar, mana shu yerda bo'zaylari. Mana. Mana akalar. Bularni nimasiga javob berasizlar, nimasiga javob bermaysizlar deydigan bo'lsanglar, qadrli obunachilar. Bular yeb ichishiga, salomatchiligiga javob beramiz. Yashuriga, yuqumli kasallariga javob berilmaydi. Yashur dermatitlarga. Ularga endi emlatib qo'yasiz, bir qator лечение sini qilib qo'yasiz. Bo'lsa ham yengil o'tib ketadi mabodo. Xo'p, mana birinchisi bonusdan boshlaymiz, qadrli obunachilar. Bo'yi 90 plus. Metrni olingda. Ashurali. Bo'yi 90 plus. Sizlarga metrlab hozir реальный chiqarib beramiz. Videoni cho'zmaymiz, Xudo xohlasa kelishtirib, narxlarni zo'r qilib beramiz. Mana shuni bo'yini o'chgan, mana shu bonusdan. Aytdim-ku, 95 ga olaverasizlar mana. 90 plus, 95 chiqyapti. Mana shundan boshlaydigan bo'lsak, bonusdan bo'ladigan реальный narxi 13 million so'm, qadrli obunachilar. Mana. 13 millionga birinchi bo'lib telefon qilgan odamga ketdi. Endi mondan bitta boshlab qo'ying. Ashurali. Metrda. 1 metr chiqyapti mana, точный. Qadrli obunachilar, mana 1 metr. Endi u kattalariga, eng kattasiga. Bular katta tomoni 1.10 chiqyapti mana. Metrimiz yerda turibdi. Ko'tarilgan yo'q mana. 1.10 chiqyapti. Qadrli obunachilar, katta tomoni 1.10, eng mayda tomoni 1 metr chiqyapti. 8tasini bir joyga narxini aytib beramiz bularni. Ichidan tanlab olsangiz farqi ham katta bo'lmaydi. Mana 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8tasi. Vodiy bo'ylab dastavkasi bor. Dastavkadan muammo qilmaysizlar. 8tasini bir joyga 15 million so'mdan qo'yib beramiz. Tanlab olsangiz 15,5 ga deb bittasini tanlab olaverasiz. Tanlab ber desangiz 14,5 ga tanlab beramiz mana. Tanlab olish 15,5, tanlab berishimiz 14,5. Bir joyga 15 milliondan. Bularni ham daftar yopildi endi, qadrli obunachilar. Endi mollarga kelamiz. Metrni olyapti shurani. Endi bu metrlab sotilmaydi, baribir sifati borda bu bo'zaydi. 1.10 chiqyapti mana. Yo, 1 metr chiqyapti, 1 metr. Точный 1 metr. Ha, jupini ko'rsatib qo'yaylik. Yechiladi. Bittasi kichikroq, bittasi kattaroq bo'lyapti, lekin smeshingni gibrid variantda mollar. Chu. Mana. Qadrli obunachilar, mosi 1 metr chiqdi точный. Narigisi 1.5 chiqaveradi. Mickey Mouse. Смешанный gibrid mollar. Mana oyoq qo'llarni ko'rib turaverasizlar. Bularni bir joyga kelishtirib yo'lida qilib beramiz. 33 million so'mga qilib beramiz. Mana, qadrli obunachilar, 33 million so'mga bir joyga. Ketdi mana. Baylanglar. Bu ikkovi ham bo'ldi, xudo xohlasa. Mana. Bu yerda endi bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta, olti, yetti, sakkiz, to'qqizta. Xohlasanglar to'qqizovini bir gaplashamiz. Qadrli obunachilar. Xohlasanglar ikkita ikkita ham gaplashaveramiz. Video cho'zilib ketmasin. Mashina ham ko'rsatib beraylik-da bir ikkita orasida. Ma'lum. Ha. Mana. Mashinaga bitta metr solib beraylik, Ashurali. 1.5 chiqadimi? 1.10 chiqyapti. 5. 5 ga beraveramiz. 5 dan balandda bu. 1.7, 1.8 chiqyapti. Qadrli obunachilar, 1.5 dan boshlanyapti. O, nariyog'iga ham bitta solaylik, eng kattalariga. Mana. 1.20liklari ham bor ichida mana. Mana aytdim-ku, 1.20 plus chiqyapti. 1.20 ga olishaveradi. Bu yerda o'zi общий ikkita, to'rtta, oltita, sakkizta, o'nta, 12ta, 14ta, 16, 17ta ekan. Qadrli obunachilar, bu yerda optimiga ham, donasiga ham aytib qo'yaveramiz. Kelsanglar plus minusini gaplashaveramiz. Tanlab olishi 21 million so'mdan, o kattalari. Mana 3ta yirik kattalari bor mana. Bitta, ikkita, uchta. Uchovi 21 million so'mdan tanlab olaverasiz. Endi bu yoqqa sekin pastlab ketaveradi. Manaulari 20 dan. Ikkovi. Eng arzonini so'raganlarga mana eng arzoni 16,5 million. 17 tan ichida. Bashi bo'lyapti 17 tanisi dumi oq. Orqa yoqlari ham oqi. Optimiga ham, donasiga ham kelishaveramiz, kelaverasizlar. 21 million so'm kattalari bo'lyapti. 16,5 million eng kichiklari mana. 17 talikning ichida. Mana to'qol variantlari ham bor bu yerda mana bitta, ikkita yelkalari tuxum turadiganlari bor mana yelkalarida qadrli obunachilar. Kelinglar, ko'ringlar, reallik ustida ko'rib, savdosini qilib, barakasini qilsanglar, dastavkalarimizni qilib beramiz. Plus arqon nuqtalari bonus ichida mana. Videoda aytib o'tib ketyapmiz mana. Yangi arqon nuqtalari kelib qo'yilgan. Ketaveradi hammasi. Kelaverasizlar qadrli obunachilar. Videoni ko'rishdan oldin bir donadan like bosib, qarindosh, do'st, birodar guruhlariga podelista qilib jo'natib qo'yasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.